Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, aziz futbol muxlislari. O'zbekiston Superligasi bahslaridan namoyishlar davom etadi. Ikki jamoada o'ziga xos holatlar, o'ziga xos motivatsiya va intrigalar yetarli darajada. Sovdiyona esa sovrinli o'rinlar uchun kurashni davom ettiryapti. Ayni paytda jamoa turnir jadvalida 3-chi pog'onada boryapti va shu sababli sardorlar kichik qur'a tashlash marosimini o'tkazishadi va undan so'ng bahs start oladi. Kecha xususan Neftchi jamoasi Qizilqumga qarshi o'ynadi va 2-2 natijasidagi durangni qayd etdi. Bugun biroz chapdan o'ngga qarab 14-chi raqamda Abdurahmon Komilov, 15 Vladimir Bubaniya, 21-chi raqamda Ildar Mamatqazin va 5-chi raqamda Abdulvohid G'ullomov. Uchrashuv start oldi. Demak, Andijon tayanch chizig'ida Muhammadkarim Toirov o'ylab harakat qilishyapti. Sohibjonov, Turdimurodov va Azimov qanotlarni almashyapti. Uzoqdan yo'llanayotgan zarba xavfli chiqdi. Kutilmaganlik edi. Yaxshi vaziyat bo'lishi mumkin. Jamoa himoyasi ham ishonchli o'ynab bera olyapti. Uzoqdan zarba, darvozabon to'p. Takroran ko'ramiz zarbani. Ortdan kelib qoldi Sog'diyona vakili. Zarbani yo'lladi. Adashmasam Suhrob Izzatov urinish muallifi. Lyubcha Doriyev o'ng qanotda to'pni egallab turibdi. Bitta fint, ikkinchisi uzatma, bosh bilan zarba, gol! Sog'diyona vakillari hisobni ochishmoqda. Samandarjon Mavlonqulov. Doriyevdan navbatdagi golli harakat. O'ng qanotda juda ham aqlli o'ynadi. Bitta fint va orqasidan aniq uzatmani amalga oshirib berdi. Qolganini esa bo'ydor Samandarjon Mavlonqulov hal qilmoqda. 1-0. Takroran ko'rishimiz mumkin. Mana bu chaqiruvchi harakat. Anchagina qulay tarzda yetib kelgandi to'p. Mamatqazin esa qo'riqlay olmadi Mavlonqulovni. G'ulomov yetib keldi to'pga. Bubaniya. Yana Abdulvohidning o'ziga. Endi yuqoridan pas, havodagi kurash, yaxshi imkoniyat, zarba yo'llanyapti. Va biroz omad yuz o'girdi hozir. Biroz avvalgi hujumning takrorini ko'ramiz. G'ullomov yaxshi o'ynagandi, keyinchalik to'p yetib keldi, zarba. Sheriklarini qidiryapti G'ullomov. Eng oldingi chiziqda turdi Murodov, o'zini taklif qildi. Yaxshi, keyingi uzatmasi ham aniq bo'lmoqda. Abdug'aniyev Ilhomjonni o'zi zarba yo'llagandi, yuqorilatib, lekin noaniq. Bo'ldi, birinchi taym o'z nihoyasiga yetmoqda. Biz zarbaning takrorini ko'rib olishimiz mumkin. Endi boshqa qaror qilish imkoniyati ko'p emasdi. 1-0 hisob bilan jamoalar tanaffusga chiqib ketishyapti. Mavlonqulovning goli hozircha yagona. O'ylaymizki, ikkinchi taymda gollar bizni xursand qiladi. Hozircha tanaffus. Sog'diyona Andijon uchrashuvida ikkinchi bo'lim boshlanish arafasida. Ikkinchi qavatda yaxshi o'ynagan 9-chi raqamdagi hujumchi o'z nomini tabloga yozdirib qo'ydi. Ikkinchi bo'limda tavakkal qilishadi. Andijon vakillari hisobni o'zgartirish uchun o'tish mumkin. Xullas, 2:45 daqiqalik qiziqroq o'tishi katta ehtimol. Va o'sha taym start oldi. Birinchi xullas, Ilhomjon Alijonov, Bektemir Abdumannonov, Shahrom Samiyev, Avelatsiya hamda Abdumannonovlar bu yerda asosiy nom o'yinga qo'shilish uchun. Hozir yaxshi harakat amalga oshirildi. Zarba nuqtasiga chiqib borildi. Zarba, gol! Andijon vakillari hisobni tenglashtirishmoqda. Ikkinchi bo'limdagi sa'y harakatlar foyda berdi. Rustam Turdimurodov gol muallifi.
harakatlari takroran ko'rishimiz mumkin ushbu epizodni. Aldan Andreyev ulgurmadi. Stanislav Andijonning markaziy hujumchisi esa darvozabon qo'l yetmaydigan nuqtani topib to'pni to'rga joylayapti. 1-1. Yaxshi imkoniyat, himoyachilar qaytarib yuborishdi. Yana bir bor Lyuk Komilov. Yuqoridan pas, bosh bilan zarba yo'llanyapti, anchagina xavfli. Havodan pas, kurash olib borilyapti, himoyachi to'pni darvoza tomon yo'naltirganda boshqa bir himoyachi qaytarib yubordi. Mana bu uzatmada biroz oldinga chiqib ketgandi Samandarjon Mavlonqulov. Zateyev qanotga. Qoida buzildi. Jarima zarbasi. Mana bu qo'pollik uchun to'p ketib bo'lgach xavfli tarzda tashlangan. O'zi borib ko'radi. Ahrol. Mana bizga ham ko'rsatib berishyapti. Yo'q, xavfli tarzda bosib olingan bo'lishi mumkin agar shunday deb topilsa, ya'ni jarohat yetkazadigan darajada jiddiy foul deb topilsa, bu qizil kartochkaga loyiq ko'rilishi mumkin. Yovich ham aralashdi vaziyatga. Zateyev jarima maydoni ichiga to'p olib kirildi. Muvaffaqiyatsiz zarba hujumchi tomonidan Lyubchadoriyev. To'p qahramoniga aylanib ketyapti. Ikkita yaxshi save amalga oshirdi. Burchak zarbasi yuqoridan Qobilovning urini. Mana bu holat. Lyubchadoriyev. Zarbaga tayyorgarlik. Yovich kombinatsiya o'ynashni ma'qul ko'rdi va bu qimmatga tushishi mumkin hozir. Andijon vakillari qarshi hujumga otlanishyapti. 4 nafar futbolchi 3 himoyachiga qarshi qanotga to'p olib ketildi. Uzatma amalga oshirib berilmoqda. Zarbaga tayyorgarlik yo'llandi. Rikoshet va to'p to'singa tekkan holda maydon tashqarisiga chiqib ketmoqda. Levan Arveladze hozirgina zaxiradan o'yinga qo'shilgan futbolchi. Vaziyat uchrashuv qahramoniga aylanib ketishi mumkin edi. Avvaliga rikoshet, keyinchalik esa to'sin xalal berdi. Adhamov. Eldor Adhamov oldingi chiziqqa. Azimov. Arveladze bosh bilan zarba yo'llayapti, juda ham xavfli tarzda yo'lladi. Birida ustun, birida to'sin. O'z uyida devorlar yordam beryapti deyishimiz mumkin. Mumkin va o'sha so'nggi daqiqa o'tib boryapti o'zi. Bo'ldi, tugadi bahs. 1-1 hisobi bilan jangovar deya olamiz so'nggi daqiqalardagi hujumlar fonida ushbu uchrashuvni. Brachkodan qo'lga kiritishyapti jamoalar. Ha, juda muvaffaqiyatli natija emasdir har ikki tomon uchun, lekin mag'lubiyat ham bo'lib qolishi mumkin edi So'g'diyonada ham, Andijonda ham va shu sababli durangni juda yomon ko'rsatkich demagan bo'lardim. Oldinda bu jamoalarni keyingi tur bahslari kutyapti. Qiziqarli o'yinlar mavsum yakunida, intriga bor, har ikki jamoada o'ziga xos maqsadlar bor. So'g'diyona sorunli o'rinlar uchun kurashni davom ettirsa, Andijonni ligadagi uchrashuvlar bilan birgalikda kubok finali ham kutmoqda.